И в заключение хотел бы попросить Александра Григорьевича Лукашенко, как председателя Высшего Евразийского экономического союза, проинформировать наших коллег по СНГ, председательствующих сейчас в Содружестве узбекских партнеров итогов. O'zbekiston, Tojikiston va neutral Turkmaniston esa Xalichi Rossiya shamsiyasi ostidagi bu ittifoqqa kirmagan 3 markaziy Osiyo davlatlari bo'lishadi. Bu qaror nima degani? Rossiya iqtisodiy ittifoq ma'muriyatining mana shunga o'xshagan qarorlari ham, ya'ni qo'shtirnoq ichida bo'lsak, jazolovchi sanksiyalari shu ittifoqqa kirmagan davlatlarga nisbatan noto'g'ri signal bo'lishi mumkin. Ularni yaqinlashuv emas, ya'ni ularni uzoqlashtirishga olib keladigan qaror bo'lishi mumkin. Правительство государств Союза условились сообща принимать меры по ограничению вывоза в третьи страны. Евросоюз iqtisodiy ittifoqi aksariyat mintaqaviy tahlilchilar tomonidan rasmiy Kremlning yirik geosiyosiy loyihasi sifatida ko'riladi. Ittifoq oliy kengashi yaqinda Rossiya prezidenti boshchiligida sirtdan yig'ilgan koronavirusga qarshi kurash va a'zo davlatlar iqtisodini dastaklash masalasini muhokama etib olgan. Yakunida esa xuddi shu kabi qarorga kelgan. Buni global pandemiya sharoitida ittifoq bozorida taqchillikka yo'l qo'ymaslik istagi bilan izohlagan. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoq ko'pgina tahlilchilarning fikricha bu iqtisodiy tuzilma emas, balki iqtisodiy manfaatlar terisi ostida yoki iqtisodiy manfaatlar iddaosi bilan shakllangan siyosiy tuzilma deb baholanadi. Bunday reputatsiya Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining bo'ynida salbiy bir yuk bo'lib turibdi. Shuning uchun mana shu pandemiya sharoitida, inqirozli sharoitda bu ittifoqning naqadar manfaatli ekanligini ko'rsatishni isbotlovchi siyosiy qarorlarni shakllantirishga urinishyapti ko'rinadi. Ammo aynan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo Rossiya va Qozog'iston O'zbekistonning mintaqadagi yirik va muhim savdo iqtisodiy sheriklaridan bo'lishadi. Shunday ekan, xavotirga qanchalik asos bor? Fikrimcha, bu qarorning iqtisodiy mantig'i oqsagan. Chunki bu mahsulotlarning asosiy ishlab chiqaruvchilari Rossiya va Qozog'iston. Rossiya va Qozog'iston davlatlarining davlat daromad tushumlari juda ham eksportga bog'langan. Ayniqsa hozirgi neft va gazga bo'lgan jahon talabning va neft va gazga bo'lgan jahon narxlarining keskin kamayib tushib ketgan bir vaqtda o'zlarini yanada eksport tushumlaridan valyuta xorijiy valyuta tushumlaridan o'zlarini cheklashlari iqtisodiy manfaatlarga to'g'ri kelmaydi. Bundan tashqari, Rossiya va uning atrofidagi davlatlar bir-biriga yaqinlashuv siyosiy manfaatlarga ham bu qaror zid ko'rinyapti. Esingizda bo'lsa, 2019 yilning oxirida Rossiya va Belarus, ya'ni ikkita ittifoqdosh davlatning o'rtasidagi bo'lgan gaz narxlari bo'yicha mojaroda Minsk agar kelishuvga erishilmasa, jahon bozoriga murojaat qilishga majburligini aytdi. Va ko'p o'tmay AQSh rasmiy bayonoti bilan, rasmiy chiqishi bilan Belarusga imtiyozli narxlarda va imtiyozli muddatlar bilan gazni ta'minlab berishni va'da berdi. Va buning oqibatida Rossiya kelishuvga keldi. Rasmiy Kreml endilikda O'zbekistonni ham bu iqtisodiy ittifoqqa tortish harakatida. Yangi O'zbekiston esa to'laqonli a'zo emas, hozircha faqat kuzatuvchi bo'lmoqchi. Buyog'ichi. Bu qarorlar yaxshi o'lchanilmagan va shu mahsulotlarni ittifoqqa kirmagan davlatlarga eksport qilish cheklovchi qarorlar yaxshi nazorat qilinadi va uzoqqa boradi va bu qarorlar undan ham jiddiylashib, og'irlashib boradi deb hisoblamayman.